mana men desam gap ochilib qoldi ilhom kelib ketdi er, shu mahr haqida gapirayotib mahr berganlar bormi ichimizda qani bir qo'lini ko'tarsinchi dedim şey desam bilmayman bir yetmishta odamni ichidan ikki kishi ko'tardi ikki kishi ular ham zo'rr'a qo'lini qaltirib ular ham yarmini berganmi bilmayman zo'rra qo'lini ko'tardi nima qilaylik bu yerda ham bir so'rayman so'raychi deyapti mahl berganlar bormi u odamni maqtaymiz hijolat omas qoga o'zlari berganmila ikki marta bergan ekanlar bir marta uylanganlar lekin ikki marta mahr bergan bormi mana mahr bergan ayolini oldida tili uzun haqiqiy bir erkak bormi bu orqada bitta akamiz xudo rozi bo'lsin kim bor yana hayriyatha hayriya buyerda ko'p ekan xudoga shukur o'qib turandim mahrni beringlar azizlar ayol kishini haqqi bu ayol kishiga zulm qilib qo'ygan bo'lasiz vaqtida bermasangiz